Yo, do'stlar, yana ko'rib turganingizda qarshingizda yana men. Xullas, bugungi videomizda Roblox. Qani, nima o'ynasak bugun endi? Xullas, nimalar o'ynaymiz? Hozir. Bitta mana bu o'yinni o'ynaylik-da. Har doim o'ynagim kelib ketaveradi, kelib ketaveradi. Uf. Boshqalarni videosi tezlikka 1 millionlab просмотр, trillion odam yo'q-ku, millionlab просмотр yig'adi. Lekin bitta maniki. Mana shu uchtami, to'rtta просмотр yig'adi, bo'ldi. Nima, mani eshik qisganmi? Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Hozir. O'zi ovozim eshitilmaydimi? Qo'y, mana bo'ldi. Nima, mani eshik qisganmi shunaqayna? Yo darvoza qisganmi? Aytinglar. Hech bo'lmasa bitta layk bosib qo'yinglar, bo'ldi. Birinchi videomga, Robloxda birinchi videomga qaysi bitta odam layk bosibdi. O'shanga quvonib, xursand bo'lib ketdim. Lekin sizlar bosmaysizlar. Nimaga sizlar bosmaysizlar, hayronman. Sorry, bibi. Bye bye deb qo'yibdi. Obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos, obuna bo'lmasa kuzatmanglar. Shu yil oxirigacha, iltimos, 100 ta bo'laylik hadya. Man sizlardan uncha 100 mingta, mingtalab so'ramayapman-ku, 100 tagina bo'laylik shu yil oxirigacha. Boshqalar videosi ko'p просмотр lar, layk, obunalar yig'adi. Mana Mr. Beastni qaranglar, 500 mingta bo'ldi. 500 millionta, ya'ni 500 mingta dema. Nima bola, mana eshik qisganmi? Qaranglar, mana 1 millionta bo'lsa ayrim akkauntimni sotib bitta kompyuter olay deb, keyin kompyuterda videolar olay deb. Hozir 50 qo'yib qo'yaylik. Har kuni 5 tadan video chiqadi. Bu 4-video. Ya'ni 5-video bitta shorts video bo'ldi. Shorts hisobga olmasak, bu 4-video bo'ladi. Ah, 500 ta so'rin olay kelibman. Vah. Короче. Man sizlarga hozir bitta zarur odamni ko'rsataman. Keyboard Escape'da hamma o'ynagan bo'lsa kerak. 1 plus speed Keyboard Escape hozir sizlarga ko'rsataman. Bugun event bo'ladi o'shanga. Eventga kirib video olaman. Akam, ha, bo'ldi. Akam ishga ketganda mana shu o'yinni o'ynagan bo'lsanglar kerak. Sizlar ham.